aholi salomatligini mustahkamlash bugun eng dolzarb masala va bunga tegishli mutasaddilar qatorida ichki ishlar organlari xodimlari ham mas'uliyat bilan yondashishmoqda samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlari yo'l patrul xizmati hamda veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi xodimlari tomonidan kelib chiqishi noma'lum bo'lgan katta miqdordagi sifatsiz go'sht mahsulotlari to'xtatib qolindi bulung'ir tumani hududida joylashgan yuqori nuqta yo'l patrul xizmati maskanida samarqand toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan kattaqo'rg'onlik haydovchi boshqaruvida bo'lgan isuzi rusumli avtomashinaning yukxonasida veterinariya sanitariya talablariga zid kelib chiqishi noma'lum bo'lgan va hech qanday hujjatlarsiz bir ming bir yuz kilogram go'sht mahsulotlari borligi aniqlandi ushbu go'sht mahsulotlaridan namunalar olinib bulung'ur tumani hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq ovqat xavfsizligi davlat markazida uning iste'molga yaroqliligi tekshiruvdan o'tkazildi tahlillar natijasi mazkur go'sht mahsulotlarining iste'molga yaroqsiz ekanligini ko'rsatdi insonlar salomatligini xavf ostiga qo'ygan mazkur haydovchi qonunda belgilab qo'yilganidek jazoga tortiladi go'sht mahsulotlari esa tegishli tartibda yo'q qilindi